oyim bo'ldi qizim senga o'rtog'imdan topib berdim dedilar-da. Dadanglarga indamay nima qilaverasan deganlar. Xo'p deganman. Biletlar olingan, chet elga to'lov qilingan vznosga. Kiyimlarimga lekin pul bo'lmagan. Kiyimlarimni sotib olishga va kursiyalar ham Instagramda oddiy kiyimlarda chiqqanman. Juda ham oddiy, bez makiyaj, ukrashenyalarsiz chiqqanman-da. Kiyimlarim opalarimdan bitta so'rab, kabuklariga moslab, ularning oyoq kiyimlarigacha, даже chemodanim, ammamning chemodani bo'lganda, so'rab turib olib ketganman chet elga solib. Shahrizoda-yu. Voyjon, Qattasan, qizim? Qarang, sizga nima olib keldim? kimdan topdingiz oyi? Ammangizdan oldim. Rahmat aytib qo'ying oyi, ammamga. Qizim, zo'rmi qizim? Senga yoqdimi? Albatta oyi. Bu mayli, lekin pulni nima qilamiz? Qizim. Yosh boshingga shuni ham o'ylayapsanmi? Bu ham hal bo'ldi. Tog'angning uyiga bordim. Tog'angga bizga mana shuncha pul kerak. Mani go'zal qizim chet elga boradigan bo'lib qoldi desam, bo'ldi opa, kechqurun uyingizga borib olib borib beraman dedi. Rostami? Ha, xudoga shukr. Rahmat oyi. Hammasini oqlayman, xudo xohlasa. Albatta qaytaraman hammasini. O'zimni go'zal qizim, ilohim omadingni bersin. Ilohim tanlovlarda birinchi o'rinlarni olib kelgin. Senga ishonaman. Rahmat oyi. Yuzinglarni yerga qaratmayman, xudo xohlasa. Assalam, o'zimni go'zalim, o'zimni. Bo'lmasam sen kirib kiyimlaringni taxla. Men ham kiyimlarimni almashtiraman-da, darrov oshga harakat qilaman. Tog'ingni kelishiga osh bilan kutib olamiz. Xo'pmi qizim? Xo'p oyi, rahmat. Assalam, xo'p. Orzularim ushalyapti. Ilohim hammasi yaxshi bo'lsin-da. Ota-onam ishonchini oqli ilohim. Shahri. Kiyimlaring to'g'layapsan? Ha, opa, oz qoldi. Yig'dingmi hammasini? Oz qoldi, yig'aman. Mana bular senga sovg'a. Rostami, opa? Chin ko'ngildan, ha? Namuncha chiroyli bu. Chiroylimi? Voy, bularni hammasi mengami? Hammasi senga. Qani kiyib ko'rchi? Razmeri to'g'ri keladi. Namuncha chiroyli bu. Kiysang o'lib qolsa kerak. Rahmat, opa. Lekin bularni qayerdan oldingiz, opa? Aytishadi-ku, uzumini yeginu, bog'ini surishtirma deb. Sen ham surishtirma. Pulingiz yo'q-ku, opa. Sen uchun to'pladim. Bo'ldi. Rahmat, opajon. Rahmat yordamingiz uchun. Yaxshi kunlaringda kiygin singlim. Yarashadi degan umiddaman, ha? Rahmat, opa. Senga qo'yib ko'rchi? Hammasini kiyaman go'zallik tanlovida. Aylanib ko'rchi? Yenglarni qarang. Yarashadi. Ayniqsa mana shu qizil rangi o'lib qoladi senga. Rahmat, opa, kattakon. Rosa ham xursand bo'ldim. Arzimaydi. Xudo xohlasa sizga ham Turkiyadan juda ham zo'r ko'ylaklar olib kelaman. Bu chin ko'ngildan singlim. Hech narsa olib kelishing shart emas. Asosiysi chet elga borib, chiroyli bo'lib o'zingni ko'rsatib kelsang bo'ldi. Men xursand bo'laman. Rahmat, opa. Assalom o'zimni. Opa. Ha. Ana ular meni yana bezovta qilishmasmikan? Bir bezovta qilib ko'rishsin. Mana men tog'day opang bor orqangda. O'sha ortiqcha burnini kesib tashlayman. Rahmat, opa. Mayli, men unda bularni sola qolay, ha? Sen hech narsadan qo'rqma. Hech kimning gapidan qo'rqma. Xo'p? Hammasini sol. Hamma narsalaringni oldingmi? Ha. Shkafdagilarni ham oldingmi? Olmagan narsalaring qolganmi? Ha, hammasini yig'dim, opa. Bo'ldi. Men shkafingni qarab chiqaychi. U bu narsang qolib ketganmi, olib kelaman. Ha. Keyin qatnashib kelganman. Nominatsiya Miss Best Smile bo'lgan. Eng chiroyli kulgu nominatsiyasi bo'lgan. O'zbekiston davlatimiz, endi men birinchi konkursim 17 yoshdaman. Qatnashganimga men xursand bo'lganman-da. Chet elda katta tajriba olganman modellik sohasi bo'yicha. Qaytib kelgandan keyin ishlaganman, syomkalar ko'paygan, reklamalar ko'paygan, Instagramim zo'r rivojlangan shu konkursdan keyin. Va men sekin-sekin yana boshqa konkurslarga qatnashdim. 3 yil davomida 5 ta konkursga qatnashdim-da. Va eng o'sha oxirgi zo'r katta yutug'im Miss Asia 2024, ya'ni Osiyo go'zali yutug'ini egallaganimdan keyin aeroportdan qaytmoqman-da. Biznes lounjda o'tiribman, bloknotimga shukronalar yozib o'tiraman-da.
2 yil oldingi men chemodanimga ko'zim tushib, o'sha 2 yil oldin qatnashgan konkursim esimga kelyapti-da. Srazu ko'zimga yosh kelyapti. O'sha paytda qanaqa qiyinchilik bilan kelgansan, hamma narsang birovlarniki. Xursand bo'lib ketgansan, yutuq olmagan bo'lsang ham, oddiy nominatsiya bo'lsa ham, mana hozir bu tilolaring hamma narsang o'zingiznikida, chemodan to'la o'zingizning kiyimlaring, kechki liboslar obrazi, hamma kiyiming o'zingniki. Katta nominatsiya bilan qaytyapsan. U yerga borsang O'zbekiston sani o'quvchilaring kutib turibdi deb, ana bo'lgan natijani o'ylab miyamda xursand bo'lib Xudoga shukr qilyapman-da. Balki agar o'sha paytda ana shu sponsorga rozi bo'lib ketganimda yoki menga o'sha sponsor prosta tak pul berganda, men bunchalik harakat qilmasdim-da, borib prosta qatnashib to'xtatib qo'yardim balki. Ammo qiynalib, o'zim sekin-sekin erishganim uchun yaxshi natijalar shunaqa bo'ldi deb o'ylayman. Oyijon, oyi, Qizim? Keldingmi qizim? keldim oyijon. O'zimni go'zal qizim. Biram sog'inib ketdim. Yaxshimisan? Yaxshi kelib oldingmi? Men ham rosa ham sog'indim sizni. Dadam yaxshimilar? Yaxshilar qizim. O'zim ham sog'inib ketdim. Voy go'zal qizim mani. Instagramdagicha hamma postlaringni bitta qoldirmasdan ko'rib o'tirdim qizim. Rostami? Mahallamizda ham, qarindosh urug'larning ichida ham shunaqa duv-duv gap bo'lding. Faxrlanib o'tirdim. Shu mani qizimmi deb. Qarang oyi, 5 yil oldin qanaqa edim? Qancha yutuqlar bo'ldi, hammasiga siz sababchisiz oyijon. Meni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun doim duo qilayotganingiz uchun rahmat sizga. Doim duodaman qizim. Sendek qizim borligi bilan faxrlanaman. Rahmat oyi. Hali bundan-da zo'r bo'ladi hammasi. Albatta zo'r bo'ladi. Hali ko'rasan. Modellik agentving ham xudo xohlasa O'zbekistonda birinchi raqamli eng zo'r agentlik deb tan olinadi. Senga ishonaman. Rahmat oyi. Oyijon, siz yonimda tursangiz bo'ldi. Har doim turaman. Qarang, men sizga hozir Miss Uzbekistan Shahrizoda. Laab Miss Asia 2024. Congratulations. keyin ko'pchilik o'ylaydi, otasini puliga maza qilib yuribdi, chet el deb. Men hozir 20 marta chet elga chiqib qo'ydim-da. 12 ta davlatni ko'rib keldik. Hammasi mana shu proyektlar orqasidan. 20 yosh bo'lsam ham har xil komanda bilan, proyektlar bilan, ko'pincha o'zim shu ish bilan konkurslarga, pokazlarga ketaman-da. Chet elda o'zi ko'rgan odamni dunyo qarashi, u yerda bo'ladigan qiyinchiliklar, har xil tasodiflar ko'p o'zgartirib borar ekan odamni. Shuning uchun nima demoqchiman? Qizlarga qiyin. Ota-onalar qizlar bilan gaplashish kerak. Farzandlarga ham dunyoviy, ham diniy bilimni to'g'ri berish kerak, me'yorida berish kerak deb o'ylayman.
ham psixologiya ham diniy tarafdan hayotimizni olib borsak, menimcha judayam chiroyli yashaymiz. Men hozir umuman stressga tushmayman, kam yig'layman, hayotda baxtli. Har bitta odam hayotini o'zi chiroyli qilar ekanda. Stressga, depressiyaga tushmaslikka harakat qilishimiz kerak va o'zimizni hayotimizni o'zimiz chiroyli yo'lga olib ketishimiz kerak. Rahmat hammaga e'tibor uchun, kuzatganinglar uchun. Agar qayerdadir yolg'on, qayerdadir noto'g'ri gap ketgan bo'lsa, ming bor hammadan uzr so'rayman. Rahmat hammaga.